Assalomu alaykum, aka-uka, gaptarish qozlari, xonadonlar egalari, balla hammalar yaxshimi? Shunchalik hurmat qilib, uchta Tojikistondan beshara bor. Qaysi shahardan bizga kelishyapti? Mana chustalar kelishibdi. Degan qadamlarga rostda. Yangi obodlar shunchalik hurmat qilib, videolaringiz ko'rib keldim deyishganga xursand bo'ldim. Degan qadamlarga rostda. Borgan sari mug'lisim ko'payapti. Videoni chiqara olaman, maslahatni ham bera olaman. Olib kim kecha olaman. 50 ta ichidan 5 ta 6 ta chiqarib qo'ysam bo'ladimi? Ammo shu o'rgasib so'ramanglar. Rahmat deb aytinglar, sog' bo'linglar.